Assalomu alaykum, yana bir bor birodarlar, sog' salomatmisizlar. Tanıyapsizlarmi? Buni bilmagan insonning o'zi yo'q. Boshqacha nomlarini va rus tilidagi nomini ham bilsangiz, iltimos kommentariyaga yozing. Bizda qo'ypechak va qo'ypechan deb aytiladi. Chirmashib o'suvchi o't. Do'stlar, agar kimni jigari hajmi oshgan bo'lsa, kattalashgan va qotgani hamda o'ti dimlangan va ichaklarda shlak bo'lsa, mana shundan foydalaning. Hozir qanday holatda o'sishini ko'rsataman sizlarga do'stlar. Mana do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Erga sodiq ayoldek tirmashib olgan bor-ku, hech kimga bergisi kelmaydi, quyvorgisi kelmaydi. Mana ko'ryapsizmi? Manaman degan erkakni yo'q edi. Ana buni daraxtni yoki o'simliklarni quritib yuborish xususiyati bor. Bezor bo'lib ketganman. Har yili bok arvo yulib tashlayman, mollarga beramiz. Agar mabodo topa olmasangiz, men uyimga keling, o'zim yulib bepul berib yuboraman do'stlar shu narsani. Mana shu shaklda bo'ladi barchasi mana. Ko'rdingizmi? Qarang, buni ishlatish mana hozirgi holda chopper yoki myoskarovkadan o'tkirasida yarim yoki bir osh qoshiqdan 2-3 mahal suvini siviji iste'mol qiling och qoringa. 1 oy yoki 2 oy. Bu pishib yetilgandan so'ng ham bor-ku, 1-2 osh qoshiqni 1 litr qaynoq suvga damlab qo'yib bir kun oling. Ertasi kuni 3 mahal iste'mol qilib yursa ham bo'ladi. Jigar uchun juda ham bir kerakli, shifobaxsh giyoh hisoblanadi do'stlar. Sog' salomat bo'ling. Allohga omonatsiz. Xayr, asosida o'zingizni asrang.